Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Yaxshimisizlar? Sizlarga mana bir anot ko'rsatmoqchi edim. Tentni upravleniye shita. Bu narsa shu 9 ta tentni ko'tarib beradigan, regirovka qilib beradigan eng prosto, eng oddiy shit. Glavni avtomatimiz 125 amperli kuzgar telimiz, evde termostatımız var. Oxlagan gradusga qo'yib qo'ysa o'zi avtomatik tentni o'chirib yoqaveradi gradusga qarab. Eng oddiy qo'lbola avtomatik rejim asosiy keladi. Avtomatdan chiqadi. Pulska atiga keladi. 1 2 3 ga. Bu yoq tentga chiqib ketadi. 9 ta tentimiz bor o'shanga. Asosiydan bitta A2 ga berilgan kartochkasiga mana. A1 imizga mana korpusdan bitta 0 bo'ladi. Termostat orqali chiqib A1 ga keladi. Termostat qo'shganda kartochka qo'shiladi va pulskatel fazalarini anovga tashlaydi, to'kib o'tkazishni boshlaydi tentga. Eng oddiy samodelki variant avtomatik termostat shit. E'tiboringizga rahmat, bizni kuzatishda davom eting.